Olib ketamiz. Jigarimni bugun tug'ilgan kuni. Jigarimni 1 million bo'lgan payt tabrik olmadim. Ishdan tashlab, hozir tug'ilgan kuniga ketyapman. Nimaga siz yaqin bo'lsangiz, mani do'rima qiyin paytimda mani oldimga turgan. Man bitta narsa esimga mani pulim yo'q bo'lgan payti, вообще pulim bo'lmaganda, sutdan yurgan paytlarim, o'zim o'tmagan paytlarim, hozir esimga bu. Sutlanib yurgan paytlarim. 277, 109, 104larda sutlanib yurgan paytlarim. Manga pul bo'lmagan payt, so'nggi pastdan, короче, pul kerak degan paytda birov gapirishib pul tashlagan, mani esimga bor. 500 dollar tashlab. O'sha manga pul kerak deb qamalib ketardi. Shu narsani hatto yaxshi ko'raman, mani ko'p qiyin paytlarim o'tib o'tirgan.